So'nggi 5 yilda Xitoy va O'zbekiston o'rtasidagi o'zaro savdo hajmi 2 barobar, qo'shma korxonalar soni 3 barobar oshgan. Xitoydan O'zbekiston iqtisodiyotiga kiritilgan investitsiyalarning umumiy hajmi qariyb 14 milliard dollarni tashkil qilgan. Bu haqda Qonunchilik palatasining Xalqaro ishlar va parlamentlararo aloqalari qo'mitasida Xitoy Xalq Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi bilan o'tkazilgan uchrashuvda aytib o'tildi. Yig'ilishda ikki davlat rahbarlarining oliy darajadagi davlat tashriflari doirasida erishilgan kelishuvlar va imzolangan hujjatlar ijrosi, iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlik borasida qo'shma loyihalarni amalga oshirish yuzasidan fikr almashildi. Tadbirni kirish so'zi bilan ochib bergan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining birinchi o'rinbosari Akmal Saidov va Xitoy Xalq Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Yuy Szyun O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi strategik munosabatlar va turli sohalardagi hamkorlik yaxshilanib borayotganligini qayd etishdi. Xususan 2023 yilda tovar ayirboshlash hajmi 50%ga oshib, 14 milliard dollarga yetgan aytib o'tildi. Ushbu ko'rsatkichni yuqori sifatli sanoat va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini o'zaro yetkazib berish ko'paytirish hisobiga 20 milliard dollargacha oshirish uchun salohiyat mavjudligi ta'kidlandi. Shuningdek, infratuzilma, sanoat korporatsiyasi, qishloq xo'jaligi va yashil energetikada texnologiyalar transferini amalga oshirish bo'yicha hamkorlik dasturlarini tayyorlash va qabul qilishga kelishib olingani ikki davlat o'rtasida iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlik rivoji uchun muhim ahamiyatga ega ekanligi aytib o'tildi. Davra suhbatida ishtirok etgan Xitoy Xalq Respublikasi Ijtimoiy fanlar akademiyasi huzuridagi Rossiya, Sharqiy Yevropa va Markaziy instituti vakillari, Xitoy Energetik Injiniering korporatsiyasining Markaziy Osiyodagi filiali mutasaddilari ham o'z fikrlarini bildirishdi. Shuningdek, deputatlar ham parlamentlararo muloqotni kengaytirish hamda oliy darajadagi kelishuvlarning amalga oshirilishi ustidan parlament nazoratini ta'minlashga alohida e'tibor qaratish lozimligini ta'kidladilar. Tadbir so'ngida amalga oshirilgan oliy darajadagi davlat tashrifi doirasida erishilgan kelishuvlar va imzolangan hujjatlar ijrosini nazorat qilish bo'yicha kelgusida parlament oldida turgan ustuvor vazifalar belgilab olindi.